qaynana kelin urushmasin, shunisi yomon. Kelini bilan kelganlar bormi? Kelini bilan kelganlar bormi? Ha, bormi? Bor, yashang. Hozir moda bo'pti, o'zbek xotinlar qaynana kelin gap o'ynar ekan, gap. Moda bo'pti hozir. Toba qildim. Toshkentda gapni Antaliyada o'ynashyapti, Turkiyada suv bo'yida. 10 ta qaynana, 10 ta kelin suv bo'yiga borishdi, Antaliyaga, Turkiyaga gap o'ynagani. 10 ta qaynana, 10 ta kelin suv bo'yida mazza qiling. Zargar olib mazza qilib suzib yurishgan ekan. Birdan qaynanalar o'tirgan kema to'fon bo'lib, shamol bo'lib, puluk-puluk qilib cho'kib ketibdi. Kelinlar mashina qolib ketibdi. Hamma qaynanalar cho'kib ketgandan keyin yes debdi hammamiz. Bitta kelin yig'layotgan ekan, ezilib yig'layotganmish kelin. Voy oyijonim. Onajonim, nima qildingiz? Qolgan kelinlar nimaga yig'layapsiz? Boshligida bor ekan shu ish. Yig'i bormaydi, bizadan duo boradi. Yig'lamang, faqat duo qiling. Desa haligi kelin, men unga yig'layotganim yo'q. Mani onam shu safar gapga kelmadilar, shunga yig'layapman. Men shu safar kesilib bo'lardi. Ilohim qaynana kelin ahl bo'lsin. Ham har kim to'yga har xil niyati keladi. Kimdir artist ko'rgani keladi, kimdir aroq ichgani keladi, aroq yo'q. Kimdir kelin kuyovni ko'rgani keladi, kimdir o'ynagani keladi, kimdir qotgani keladi, kimdir yaxshi niyatini bildirgani keladi. To'yxonada faqat yaxshi niyatini bildirganlar o'tiribdi. Xudo xolasa opasi necha kiloli o'g'il bersin ukingizga, necha kiloli o'g'il bersin? 5 kilomi? Bu pochcha sizmisiz? Oldilariga sizlar kelyapsizmi? Nima bo'pti ekan deb. Mayli, keling, qistirib qo'ying pochcha, mayli. Keling pochcha. Pochcha salomat bo'ling, xudo xolasa. Pochcha, rostdan pochchamisiz? Yashang pochcha, rahmat pochcha. Pochcha. Qaynaningiz uchun ham qistirib qo'ying, mayli, keling. Mayli, mayli, keling. Qaynaningiz o'tiribdilar shekil. Hazillashyapman. Necha kiloli o'g'il bersin? 3 kilo? Men kartochka so'ramadim, yo sovg'i so'ramadim. O'g'il so'radim, pahlavon. Rahmat. Qistirdimmi? Buyoqki, buyoqki, asal qiz buyoqki. To'g'risini ayt. Qistirdi hozir. Nega menga qistirding? Rostini ayt faqat aldamasdan. To'g'risini ayt. Dadam. Kim? Dadam? Dading nimaga? O'zing nimaga qistirding? Dading bergani uchun qistirdingmi? Rahmim keldi. Rahmim keldi. Sizlar kulmanglar. Undan ko'ra sizlarga ham rahmingiz kelsin. Voy suvolich. Bitta bola meni yedirib ketdi. Yosh mana rahmi kelganlar, berib yoqqa, berib yoqqa. Tez. Yo'qol. Suvol buyoqqa, buyoqqa. Buyoqqa. Chaqirib yuboringlar shu bolani. Salomat bo'lsin. Navoiyni bolalari shunaqa. Buyoqqa. Rahmat aka, sog' bo'ling, rahmat. Baba Murodga kim bo'ladi bu? Mana shu o'zi chiqqan pochcha. Pochchaning bolasimi? Bo'ldi, tamom, bo'l. Oting nima sani? Hasan. Hasan? Uylanganmisan, Hasan? Ha. Tochni buyoqqa, taqiq etsam buyoqqa. Qizlar kelinglar sizlar ham. Uylanganmisan? Nechta bolang bor? 4ta. Tochni. To'ydan oldin ichyapti-yu bu. Kim ichirdi senga? Rahmat, keling, rahmat, rahmat. Salomat bo'lgin. Men endi seni aqlingni shunaqa sinab qo'yaman. Bobo Murodni jiyanini aqlini sinab qo'yaman. Hafta kunlarini tez sana ber, tez. Qani dushanbadan boshlaymiz. Dushanba. Ba, aka, o'r. Yo, 1 2 3 sonini sanading. Dushanbadan boshla, dushanba. Navoiyda juma bilan shanba yo'q. Siraz yakshanba keladi. Endi senga savol. Adem bilan oying qaysi kunni ko'proq yosh ko'rishadi? Faqat to'g'risini ayt. Qaysi? Payshanba. Navoiyni bolalar uxlamaydi. Bular poylab chiqadi. Sizni bolangizmi? Salomat, rahmat, rahmat, sog' bo'lgin, rahmat. Nomin chuqul bu pul.
yaxshi joydan chiqdim ishqib. Sutni qidi kelyat. Eshak rahmat, rahmat. Navoiyni bolalariga bitta qarsa ichalib qo'yinglar endi. Xudo xolasa. Katta yigit bo'lsin. Rahmat. Cho'tik, rahmat, rahmat. Yo'q, mana bitta men. Rahmat, rahmat, rahmat. Okam aytadilar, doppayib qopdi-yu cho'ntak deydilar. Doppaygari yaxshi-da erkakniki. Ushalpaygandan ko'ra. Nima patabriki bormi buni? Sher etib beradimi? Ichib opdi-yu bu adasi. Kim ichirdi bunga? Xudo xolasi. Katta yigit bo'lsin. Bobo Murod, mana shunaqa o'g'illi bersin sizga. Xudo xolasa, rad etmagil dahri deb meni. Mustajob et ezgu doim, o'g'li yo'qqa o'g'il ber, qiz yo'qqa mana shunaqa shakar qiz ber deganlar sog' bo'lsin, xudo xolasi. Baraka qollaring.